Komm dann. Rasemesis. York. Rasemesis. York. Rasemesis. York. Bu qanaqasi bo'ldi? Har so'raganimdan yana deb baqiryapsiz. Marhumdan rozi bir kishi ham yo'qmi? Marhumning farzandlari hech bo'lmasa siz rozilik bering, shu janozani o'qiylik endi. Rozimiz. Eshitdingmi? Nimaga qaryapsizlar? Biz o'g'illarimiz. Siz ham farzandlarimisiz. Bu odamdan nechta bolasi bor o'zi? Biz uch aka-ukamiz deb o'ylab yurardik. Tavba, tavba. Men vasiyat uchun yoniga borganimda yetti